Ko'ra oxirigacha ko'ringlar va tushunib olinglar. Iltimos, heyterlar asabi buzib heyt qilmanglar. Bu video yaxshi niyatda olindi. Voy, ertalab bo'ptimi? Voy, namicha chiroyli mana. O, telefonim qani? Qayoqdan dosh chiqyapti? Telefon, ha, mana ekan. O, qani olaychi. Alo? Alo, meni taniyman, man Muhriddinman. Ha, Muhriddin tanidim. Nimaga telefon qilyapsan ertalabdan? O'rtoq, menga pul kerak. O'zing bilasan qaysi masala bo'yichaligini. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qaysi masalaligini bilaman, to'g'ri. Xo'p, hozir adamdan so'rab olib beraman, maylimi? Mayli, mayli, rahmat, rahmat. Bo'ldi, keyin gaplashamiz yo'q. Qani bo'pti unda. Voy, yanami? Ha, mayli, tezda unda telefon qilishim kerak adamga. Qani, qani, bo'ldi. Xudoy ketyapti. Aha.